Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aziz obunachilar, aka-ukalar, musofirdagi yurtdoshlar. Mana bugungi darvozamiz Xudo xohlasa, inshaalloh kirsa yetayer. Shu beskreska holatidan bir ko'rsatinglar deganlar uchun iltimoslarimdan beskreska holatlarini video qilishga harakat qilyapmiz. Va azizlar, 1.8 ga üstüge keyin birlik qanaqa çotirlislar bosilgan, 2 mola 2-ga chaspaklar qo'yiladi mana chekkalariga. List 1.8 lik tagi tepasidagi 1-1lik bo'ladi, ichida stiklovata bo'ladi. Profil 6x4 bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Dvoynoy bo'ladi. Hozir urib ko'rsatamiz sizlarga mana. Ovoz ham chiqavermaydi uncha. Bular azizlar narxi kvadrati 1 milliondan 1 milyon 200 minggacha. Mana to'liq holati. Bu azizlar orqa tomoni ham endi hozir harakat qilib ko'raman ko'rsatishga. Buni qizatorlari ham ichki zatorda mana. Turbanlar. Ajoyib bo'ladi. Profilda bo'ladi mana. Shunday holatlarda bo'ladi. Zamoklari ham 200 ming so'mlik zamok bo'ladi. Eshigi mana bu eshigi. Zubr deymiz, zubr zamok deymiz. Mana shunaqa zamoklar qo'yiladi. Tagi shiviller bo'ladi. Stokalari 8 ga 8 bo'ladi. Mana bunisi kichik arzonroq varianti. Bu 700 mingdan 800 minggacha. Bu ham dvoynoyi, tagi 1.3lik. Tepasi o'sha hozirgi cho'tirlikda. Tagi 1.3lik bo'lgancha arzonroq narxi. Mana bu eshigi bu ham zamoga mana qimmat zamoklardan. Iloji boricha arzon zamok qo'yishga harakat qilmayapmiz nimagaki. Yaxshi narsani qimmati yaxshi deb aytaman. Bu mana tepa qismi bu ochilmaydigan 4 metrga shu 30 joyga tushadi bu darvozamiz. Fason uchun o'zgacharoq. Inshaalloh sizlarga Xudo nasib qilsa, kraskadan keyin o'rnatish jarayonlarini ham qo'yib ko'rsatishga harakat qilamiz azizlar. Hozircha shu holatida video qilyapmiz. Biz kraska holatini ko'rsating deganlar uchun. Mana bu darvozamiz razmerini aytmayapmiz. Bu 4 metrga 30 joyga tushadi. 1.8likimiz. Narigi darvozamiz 3ga bo'yi va 4 metrga bo'yi 3.20 ga eniga tushar ekan. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar. Kommentariyaga fikrlaringizni qoldiringlar, obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.